Donamni sveti o'chgan. Men nima qilay? Yoritib bering ichiga donak, aloq qo'shib bering. Bor yuqol samla ishimiz bitgan dedim. Haydang. Ustoz, qizlarni o'rash yo'lini bizga ham o'rgating. Sizlarning eng katta kamchiliginglar sochinglarga shakar choy surtib yurasizlar. Men esa Morfis'ni mana shu shampunlardan foydalanaman. Mana bu aminokeratin. Bunda sochimni yuvsam, mayin, silliq qilib qo'yadi. Sochimni yuvib bo'lgandan keyin fen quritishdan oldin bundan sepaman. Sochimni kuydirmaydi, rangini o'chirmaydi, o'zida shirin hidlar tarqatadi. Chigal, mana bunaqa taralmaydigan sochlarni ham shuni sepsanglar bir pasda taraladi. Mana shundan ishlatinglar, ishoninglar, ishinglar beshga bo'lib ketadi. Ba'zida qo'rqib qolaman. Ishqilib mana shu chiroyim o'zimni boshimni yemasa bo'ldi deyman. Urib tashar ekan. Qalin pulingiz qancha ayting? Qancha desa beraman, faqat meniki bo'ling iltimos. Manaqa kelsan, manaqa kel. Meniki bo'lasizmi? Ey, meniki bilaman. Aka, manaqa. Aka, mana qizingizni oling, jonimga tegib ketdi. Mana pulingiz, meni tinch qo'ysin bo'ldi. Aka, pulni olaman, qizni olmayman. Nimaga? Men o'zim bezor bo'lgandan sizni gaplashganman. Bu shunaqa, sevsa qo'yib yubormaydi. Kechiring meni, go'zal qiz. Yuragimni egalladingiz. Sevib qoldim sizdan. Ismingiz nima? Qulog'ingizga aytaman, yuring. Sevib qoldim, aytaman. O'lay. Buni yuragi ham prohodnoy dvor ekanda.